2026-yil 27-iyunni sanasida Karmen nokini pishish davri haqida gaplashamiz, o'rtoqlar. Kamerachi bola, yaqinroq olib keling. Karmen nokini qaranglar, ikkitasi 1 kilo bo'lib ketgan, o'rtoqlar. Ishonmaganlarga mana bunisini ham ko'rsatamiz. Buni qaranglar. Shingil shingil qilib yuborgan uzumda, uzumga o'xshab, o'rtoqlar. Rangiga, блеск iga yurakchani bittadan qizartirib qo'yinglar, dehqonlardan videolar rekka chiqsin. Karmen nokini ko'chatlaridan ko'paytiryapmiz. Karmen noki pishish davri iyunni oxirida, o'rtoqlar, uziladi. Ertaga 28-iyunni sanasida, xudo xohlasa, bu karmen noklarimizni ichki bozorlarga uzishni boshlaymiz. Ichki bozorlardagi hozirgi kundagi narxi 55 ming so'm, 60 ming so'm, xudo xohlasa, dehqondan uziladi, o'rtoqlar. Karmen noki shunaqa блеск iga, ancha-muncha kasalliklarga chidamli nok bo'ladi. Eksportga ham eng yuqori narxlarda eng ko'p sotiladigan noklarimiz ham karmen noki bo'ladi. Baquvvatligi ham, o'zini ushashi ham, ancha-muncha nima deydi, ezilmasligi uchun ham, ezilmaydi. Shuning uchun eksportga ham eng yuqori narxlarda sotiladi, o'rtoqlar. Buni qaranglar, bog' dehqonni mehnatiga bittadan layk bosib qo'ymasalar ham bo'lmaydi. Bekorga uzumga o'xshab shingil-shingil demayapmiz, buni qaranglar. Bu nokimiz hali o'zini, nima deydi, rosa hosilga o'tirmagan, hali kichkina, to'rtinchi hosili bu. 5 yosh, 6 yoshda juda ham hosili ko'payib ketadi. Ko'chatlardan kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Ozmi ko'pmi ma'lumot bergan bo'lsak, foydali ma'lumot bo'lgan bo'lsa, o'rtoqlar, layk bosib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar.